Assalomu alaykum yurtdoshlar, vatandoshlar. Ushbu ko'rib turgan avtobuslarda mana Moskva avtovokzaliga terib qo'ydik. Hammasi Toshkentga ketadi. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa ekrandagi nomerlarga telefon qilinglar. Bizda pryamoy reyslar aka opa-singillar. Har bitta avtobusimizda 3 tadan voditeli bor. 2,5 sutkada Sobirahim vokzaliga yetkazib yuboradi aka-ukalar. Направлениyalarimiz Moskvadan Toshkentga, Sankt-Peterburgdan Toshkentga. Sankt-Peterburgdagi akalarimiz diqqatiga, reyslarda через Moskva amalga oshirsanglar bo'ladi. Ekrandagi ko'rib turgan nomerga telefon qilsanglar, barcha batafsil ma'lumotlarni olasizlar. Aka-uka opa-singillar, tak что o'ylanmasdan, cho'chimasdan telefon qilaveringlar. Bizda shu hamma avtobuslarimiz O'zbekiston nomerida davlat tomonidan qo'yilgan qonuniy reyslar. Aka-uka opa-singillar, xudo xolasa yuk 60-70 kilogacha yuk olib kelinaveradi. Bizda yukka oshiqcha pul olinmaydi. Yuklarni ixchamgina qilib olib kelsanglar bo'ladi. Shu yana nima, Zolotoy Koronadan qarzi bor akalar ko'p so'raydi. Qarzimiz bor, chiqib ketsak bo'laverami deb. Sudga oshirib olmagan bo'lsa, ishinglar chiqib ketaverasizlar. Sudga oshirib olgan bo'lsa, chegaradan qaytarib yuboradi aka-ukalar. Dokumentida muammosi bor yurtdoshlarni ham bez deport, bez zapret olib chiqib ketamiz. Xudo xolasa yo'lda salomatligini qilsanglar, shopir akalar, starshий borlar bez deport, bez zapret olib chiqib ketadi. Aka-uka opa-singillar, tak что tanlovlarda adashmanglar. Al-Xorazm kompaniyasining avtobusi, Uzavtotrans kompaniyasining avtobuslari hammasi O'zbekiston nomerida davlat tomonidan qo'yilgan reyslar aka-uka opa-singillar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Obuna bo'lmagan akalar obuna bo'lib qo'yamiz. Yangiliklar chiqib turadi. Like, podpiska, shu har doimgidek avtobuslarda eng zo'ri bizda. Sog' bo'linglar, yana bir bor salomat bo'linglar.